Siz kompaniyadagi eng ishonchli xodim bo'lishni istaysizmi? Demak, ushbu video aynan siz uchun. Xo'p, ko'pchilik insonlar qaysidir kompaniyaga kirganda tezroq ko'tarilishni va rahbariyatni ko'ziga tushishni xohlaydi. Bu degani to'g'ridan-to'g'ri rahbariyat ishonadigan insonlardan biri bo'lishni istashadi. Sizga bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Siz kompaniyadagi eng ishonchli inson bo'lishdan oldin o'zingizga savolni boshqacha qo'ying. Yoki maqsadingizni to'g'rilab oling. Siz eng ishonchli xodim bo'lishdan oldin o'zingiz ishlayotgan yo'nalishingiz bo'yicha eng yaxshi mutaxassisga aylaning. Sababi yaxshi mutaxassislar hozirgi kunda har bitta o'sayotgan, rivojlanayotgan kompaniyalar uchun juda ham muhim hisoblanadi. Agarda siz o'zingizni kasbingizda yaxshi mutaxassis bo'la oladigan bo'lsangiz, haqiqatdan ham kompaniyani ichida qaysidir etapida korxona rahbariyati ham siz ishonadigan xodim insondan biriga aylanasiz. Shu sababli ham fokusingizni, o'zingizni qiymatingizni qadringizni baholash uchun rahbariyatga qarab intilishdan oldin o'zingizni fokusingizni o'zingizga qarating. Qanchalik siz yaxshi mutaxassisman deb bilasiz. Agarda 1 dan 10 gacha baholaydigan bo'lsak, ishlayotgan kasbingizda o'zingizga necha qo'ygan bo'lardingiz? Misol uchun 10 yo bo'lmasam 5. 5 bo'lsa nima uchun 5? Nima uchun 10 emas? Sababi 10 bo'lishi uchun meni yo'nalishim bo'yicha ushbu ko'nikmalar menda mavjud emas. Ularni yaxshi bilmayman. Yo bo'lmasam hujjat bilan ishlashni yaxshi bilmayman. Stanok bilan ishlashni bilmayman. Reklama bilan unaqa zo'r emasman. Keling bunday qilamiz. Eng zo'r varianti rahbariyatdan biza e'tibor kutishimizdan oldin biz o'zimiz qiymat bera olishimiz kerak. Qiymat hamisha birinchi navbatda sizga berilgan vazifani juda ham chiroyli, sifatli bajarishingiz natijasida yuzaga keladi. Agarda siz o'zingizni yo'nalishingiz, kasbingiz bo'yicha sizga topshirilgan vazifani aniq sifatli bajaradigan bo'lsangiz va bajarish natijasida vaqtdan ham yutadigan bo'lsangiz va sizda qo'shimcha vaqt yuzaga keladigan bo'lsa, siz korxona rahbariyati tomonidan nazarga tushishingiz mumkin bo'ladi va buni natijasida sizni ko'nikmangizga qarab turib, boshqa eshiklar ham sizga ochiladi. Faqat bitta narsani hisobga oling. Rahbariyatni nazariga tushaman, korxonadagi eng ishonchli xodim bo'laman deb turib, iltimos o'zingizni vazifangizdan tashqari vazifalarga yugurib ketmang. U holatda sizda charchoq hissi yuzaga keladi va hattoki o'zingizni ishlayotgan kasbingizda ham, korxonada ham bezib ketasiz. Men har doim aytaman, eng ishonchli mutaxassis bo'ling o'zingizni kasbingiz bo'yicha. Chunki hech qachon sizni bitta korxonaga bog'lab qo'yishmagan. Sababini aytaman, siz ming harakat qilganingiz taqdiringizda ham sizni xatti-harakatingizni, ishingizni to'g'ri baholay oladigan rahbariyat bo'ladi, yo bo'lmasam e'tibor qilmaydiganlar bo'ladi. O'sha vaqtda, e'tibor qilmagan vaqtda ham iltimos shijoatingizni tushirmang, chunki siz agar o'sha korxonada ishlayotgan bo'lsangiz, mutaxassisligingizni oshirish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, siz maksimal darajada oshiring. Sababi ushbu korxona siz uchun qaysidir vaqtgacha sizni o'stiradigan bir maktab sifatida bir omil bo'lib berishi mumkin. Ushbu joyda ishlab mutaxassisligingizni oshirganingizdan keyin agar rahbariyat sizni qadringizga yetmaydigan bo'lsa, yo bo'lmasam qilgan ishingizga yarasha qiymat ola olmaydigan bo'lsangiz, sizda boshqa korxonalarga o'tib ketish imkoniyati ham bo'ladi. Nima uchun? Siz o'z kasbingiz bo'yicha mutaxassis bo'lganingiz uchun o'zingizga nisbatan ishonchingiz yuqori bo'ladi. Hech kimni bitta joyga bog'lab qo'ymagan. Shu sababli iltimos qilaman, sodiq deganda birinchi navbatda o'zingizni kasbingizga, mutaxassisligingizga sodiqlikni oshiring. Shundagina sizdan taralgan energiya tashqi muhitga ham ta'sir qiladi. Buni natijasida insonlar o'zlari sizga ish taklif qilib, ishonch berishni boshlashadi. Shu sababli ham fokusni faqat o'zimizga qaratamiz. Savol bering. 1 dan 10 gacha baholaydigan bo'lsam, o'zimni kasbimda, mutaxassisligimda nima kamchiliklarim bor? O'sha kamchiliklarni yo'qotishga e'tibor qarating. O'quv kursini olishingiz mumkin, yo bo'lmasam hozirgi kunda internet olami juda yaxshi rivojlangan. YouTube'da ham sifatli darslar mavjud. Ushbu darslarni ko'rish orqali ham siz qaysidir ma'noda 60% ko'nikmaga ega bo'lsangiz, ko'nikmangizni 5-10% ga oshirishingiz mumkin bo'ladi. O'ylaymanki, ushbu video siz uchun foydali bo'ldi degan umiddaman. Agar sizga yo'nalishingiz bo'yicha, kasb tanlash bo'yicha qandaydir maslahat keladigan bo'lsa,
kerak bo'ladigan bo'lsa, biz HR mutaxassislari sifatida, HR mutaxassislari bu inson omillari bilan to'g'ridan to'g'ri ishlovchi mutaxassislar hisoblanadi. Biz sizga qo'ldan kelgancha yordam berishga tayyormiz. Barchangizga rahmat. Kelgusi videolarda ko'rishguncha.